different farm. We're being led through a maze of plastic-covered farmland. Biz plyonka bilan yopilgan xonalar orasidan ketyapmiz. Maqsadimiz bu yerda yashirinishayotgan migrantlarni topish. Faollar bu yerdagi odamlarni zamonaviy qullar deb ta'riflaydilar. Migrantlar o'zlariga buyurilgan ishni kecha-yu kunduz bajaradilar. Shu yerda yashaydilar ham. Yashaydigan konteyner ichidan chiqib kelgan muhojir Kambojadagi oilamni boqish uchun bu yerga kelganman deydi. Endurance for a salary for money. Ne. Boshqa minglab qonuniy migrantlar kabi uni ham kontraktga bog'lab qo'yishgan. Migrantlar uchun eng og'iri harakatlanish erkinligining yo'qligidir. Ishchilar fermerga butkul qaram bo'lib qolgan. Bu xuddi qul bilan egasining munosabatiga o'xshaydi. Sal narida biz xuddi shu sharoitda yashayotgan yosh ayollarni topdik. Bu ularning yuvinish joyi. Uch odam bu yerda yuvinadi, ovqat pishiradi, uxlaydi. Bu konteynerning ichi. Bu yuz qo'lni yuvadigan joy. Paqir va suv. Mana bu xona uchun bir ayol fermerga oyiga 150 dollar to'laydi. U kuniga 8-9 soat ishlaydi. Bizga aytishlaricha, hujjat yo'q migrant ahvoli bundan ham og'ir. Ammo Janubiy koreyaliklar o'zlarining oziq-ovqati kimlarning mashaqqatli mehnati evaziga yetishtirilayotganini anglab yetmoqdalar. Janubdagi dengiz o'tlari fermasida biz Apoli bilan ko'rishdik. U noinsoniy mehnat shartnomasidan qutulishning uddasidan chiqqan. Apoliga taniqli siyosatchi yordam bergan. Koreyalik ish beruvchilarga aytmoqchiman, migrantlarga dam olish kuni ham berishlari kerak. Biz qattiq ishlaymiz. Puli ham shunga yarasha bo'lishi kerak. Men migrantlarga ham o'z haq-huquqimiz uchun biz qattiq turishimiz kerak deyman. Koreya Mehnat vazirligining bizga aytishicha, allaqachon qullik kontrakti deb nomlangan mehnat sharoitlarini o'zgartirish maqsadida islohotlar boshlangan. Vazirlik har bir holatni sinchkovlik bilan o'rganib chiqadi. Migrantlarga yordam berishni istaymiz deyishdi ular. Muhojirlar og'ir ahvoli fosh bo'lgandan keyin ko'pchilik yaxshi angladi. Janubiy Koreya nafaqat migrantlarga muhtoj, balki ularga yaxshi sharoit ham qilib berishi lozim.